çektim. Otam vafot etkenlerden beri ilk video dersimi tayyorlayapman. Anam bana deyince oradan bir ilham atıp gitti. Videoda Yulduz Usmonovaning dadajon ashulasini chalishni ko'rsataman. Unda otasidan erta ajralgan farzandning his tuyg'ulari yuksak mahorat bilan izhor qilingan. Ashula korlar Nasib Abdulmanov yubordi, buning uchun unga rahmat. Barchaning ota-onasi baxtiga sog'-salomat yurishini tilagan holda darsimni boshlasam. Birinchi kirish, birinchi kuplet va naqoratni o'rganamiz, chunki ularda ayni akkordlar qo'llanilgan. Bu quyidagi akkordlardir. Birinchi A minor, La minor, so'ngra D minor, Re minor, keyin A sharp, La dios, G minor, Sol minor. Yana qaytadan birinchi akkordimiz A minor, La minor. Akkordlar ketma-ketligini videoning tavsifida yozib qoldiraman. Kirishda, birinchi kupletda va chiqishda Usmonova xirgoyi qilgan joyda bu akkordlarni arpeggio yo'li bilan chalamiz. Ya'ni terib ko'rsatib beradigan bo'lsam, birinchi A minor, La minor akkordida birinchi 6-chi torni, keyin 5-chi torni, so'ngra birinchi va 2-chi torlarni birga, keyin 3-chi, 4-chi, 5-chi torlarni shu ketma-ketlikda chalamiz. Ya'ni D minor, Re minor akkordida 6-chi torni emas, 5-chi torni chalishdan boshlaymiz. Qolgan harakatlarimiz aynan o'zi. Keyin demak, A sharp La dios akkordimizda birinchi akkordimizdagidek, ya'ni 6-chi tordan boshlaymiz. Undan keyin G minor akkordimizda ham shunday. Va yana qaytadan A minor, La minor akkordimiz. Boshdan oyoq chalib ko'rsatadigan bo'lsam, demak, birinchi kupletni chalib bo'lganimizdan keyin, barcha kupletlardan keyin umuman olganda qisqa A sharp, La dios, yani G minor, Sol minor akkordlarini chalib turib ritm boshlanadi. Demak, A minor, La minor akkordini ritmni quyidagicha qilib chalamiz. Demak, birinchi pastga, yana bir marta pastga tushib bo'g'amiz. Keyin 2 marta yuqoriga, yana pastga tushib bo'g'ib yuqoriga chiqamiz. Ya'ni naqoratni o'rganib bo'ldik. Ritm boshdan oyoq aynan shuning o'zi bo'lib qoladi. Boshida aytib o'tganimdek, 2-chi va 3-chi kupletlarda biroz akkordlar ketma-ketligi boshqacharoq. Demak, A minor, La minordan boshlaymiz. Keyin G minor, Sol minor. So'ngra bir takt to'liq D minor, Re minor. Qaytadan G minor, Sol minor. Keyin yana qaytadan D minor, Re minor. Birinchi akkordimiz A minor, La minorga qaytamiz. Chalib ko'rsatadigan bo'lsam, uchinchi kupletda ham aynan shunday shaklda chalinadi. Shu bilan ashulani o'rganib bo'ldik. Uncha murakkab emas, ko'rib turganingizdek, lekin bitta qiyinchiligi faqatgina bar akkordlarni chaldik. Boshlang'ich gitarachilar uchun ham, tajribali gitarachilar uchun ham bu ancha qiyin, chunki qo'l charchaydi. Kapo yordamida bitta akkordni ochiq chalishimiz mumkin. Uchinchi pardaga qo'yadigan bo'lsak, kaponni G minor, Sol minor akkordini oddiy E minor akkordi kabi ochiq chalish imkoniga ega bo'lamiz. Ya'ni chalib ko'rsatadigan bo'lsam, bitta akkordni demak ochiq chalish imkoniga ega bo'ldik.
Shu bilan darsimiz yakuniga yetdi. Sizga manzur keldi deb umid qilaman. Yangi darslarimda ko'rishguncha. Rahmat.